arablarga islom dini kirib kelishligidan oldin ham ularda ba'zi bir go'zal xulqlar saqlanib qolgan edi jumladan rostgo'ylik mardlik va qo'shnichilik masalalarida juda ahamiyat qaratishardi misol uchun agar kim o'zini mehmonini ehtirom qilmasa shu insonni ayblaredi rost gapirmasa uni ayblardi qo'rqoq bo'lsa uni ayblardi hali arablarga islom kelmagan edi lekin mana shunday oliy janob sifatlar ularda bor edi iymon yo'qligi sababidan boshqa oliy sifatlar va go'zal xulqlar bulardan ketib qolgan edi lekin mana shu ba'zilari saqlanib qolgan edi ana shulardan biri mehmondo'stlik ularda bor edi agar kimni xonadoniga mehmon kelsa mehmonni ehtirom qilar edi agar shu mehmonning dushmani kelib mehmoniga qo'l ko'taraman desa uni himoya qilar edi payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelganlaridan keyin bunga o'xshagan go'zal hislatlarni yanada ummatga ta'lim berdilar va uni rivojlanishligini payg'ambar alayhissalotu vassalom targ'ib qildilar payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining muborak hadislarida aytadilarkimen eng go'zal xulqlarni nihoyasiga yetkazishlik uchun mukammal qilishlik uchun jo'natilgan payg'ambarman deganlar demak payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar qilinib jo'natishligidan ko'zda tutilgan eng oliy maqsad insonlarga eng go'zal xulqlarni taqdim etish edi shundan bilinadiki bu ummat go'zal xulqni o'ziga lozim tutishligi kerak ana yani shulardan bittasi mehmon do'st bo'lishlik azizlar payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hali payg'ambarlik kelishidan oldin ham bu zot mehmonnavoz edilar hiro g'orida turganlarida jabroil alayhissalom ilk bor vahiyni keltirgan chog'ida janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qo'rquv bosdi va hadicha onamizni huzurlariga kelib aytdilarki man o'zimdan xavotirdaman qo'rquvdaman deganlar chunki jabroil alayhissalom haqiqiy ollohning farishtasi bo'lib bu zotga vahiy keltirganligini yaxshi payqamaganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam jinmi yo boshqa narsami shaytonmi deb ham o'ylaganlar va hadicha roziyallohu anhu onamiz qarang o'zi payg'ambar alayhissalotu vassalomni yoshlari katta bo'lgan bu ayolga uylanishliklarida ham bir hikmat bo'lganda hadicha roziyallohu onamiz amakilari varaqa ibn navfalni na oldiga olib borishlaridan oldin payg'ambar alayhissalotu vassalomga shunday bir go'zal tasallini berganki dunyo tarixida bironta ayol o'zini eriga bunday tasalli berolmaydi bo'lib ham eng og'ir payt eng vahiyning boshlanish chog'i rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushkunlikka tushib qolganlar shunda hadicha roziyallohu anhu onamiz janob rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdilarki yo'q yo'q olloh hech qachon sizni sharmanda qilmaydi yani ana shu yerda to'rtta beshta işte, narsa keltirilgan yani. allohu taolo sizni hech qachon sharmanda qilmaydi chunki siz siylay rahm qilasiz qarindosh urug'lar bilan o'rtangizni bog'lagansiz va qiyinchiliklarni ko'tarasiz ya'niki qiynalgan odamlarga yordam qo'lini cho'zasiz va taksimul ma'dum yo'qchil odamlarga yordam berasiz va taqirril oifa mehmonga mehmonnavozlik ko'rsatasiz va tuinu ala tiblha haq yo'lda musibatga uchraganlarga yordam berasiz dedilar mana shu şey yerda tarixchilar aytadiki hadicha roziyallohu anhu onamizning qalbiga va tiliga alloh taolo eng go'zal haqiqatlarni keltirib qo'ydi hali iymonga kirganlari yo'q edi lekin alloh taolo shunday bir go'zal hikmatni hadicha roziyallohu anhu onamizni tillari va qalblariga keltirdiki janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tasalli bera oldilar mana shu yerda biz olishimiz kerak bo'lgan judayam nozik nuqta bor agar kim bu dunyoda siylay rahm qilsa qiynalgan odamlarga yordam berib yurgan bo'lsa yo'qchil odamlarni og'irini yengil qilib yurgan bo'lsa mehmonlariga mehmonavozlik mihman ko'rsatadigan bo'lsa haq yo'lda musibatga uchraganlarga yaxshilik qilib turgan bo'lsa yordam berib turgan bo'lsa shu inson xotirjam bo'lsinki bu dunyo va oxiratda unga xorlik kelmaydi ana shunga e'tibor qarating dunyoda shunday amallar bor ana shu amalni qilgan insonni mana shu dunyoning o'zida alloh taolo aziz qiladi endi oxiratda aziz qilishligi endi u turgan gap mana shu hozir zikr qilib o'tgan amallarimiz mana shunday yuksak amallar sarasiga kiradi